elektrolitik dissotsialanish 48 sakkizinchi test o'zbekcha to'plamda 50 test ruscha to'plamda ikki yuz to'qson sakkiz kelvin haroratdagi nol bir malyarli ash x eritmasida oash ionlarining konsentratsiyasi besh un usti minus o'n malyar bo'lsa shu haroratdagi ash x kislotaning dissotsiallanish konstantasini toping demak ikki kelvin harorat ash ik dissns ash plyus ks ga dissotsiyalanadi Xo'p, dissotsialanish konstantasi qanday topiladi h plyus ko'paytirilgan x minus bo'lingan ash x qolgan qolgani kd dissotsialanish konstantasi demak OH ionlari va vodorod ionlarini e ko'paytmasi yig'indisi ko'paytmasi ph ko'paytirilgan ph h ah ko'paytirilgan oh minus uni usti minus o'n to'rt bo'lishi kerak konsentratsiyasi ko'paytmasi oh bizga berilgan besh uni usti minus o'n deb demak bu x vodorod ko'paytmasi 10 usti minus o'n to'rt ikki yuz to'qson kelvinda ikki kelvin bu ayiramiz 273 yuz 25 gradus selsiy bo'ladi 25 besh gradus selsiyda 10 usti minus 14 o'n bo'ladi vodorod va OH ko'paytmasi 10 usti minus o'n to'rtga teng bo'ladi aynan mana shu temperaturada agar temperatura, temperatura bundan ko'tarilsa bu qiymat demak ozgina ko'tariladi ya'ni uni usti minus o'n to'rt emas uni usti minus o'n uh, un uch uni usti minus o'n ikki kamayishi mumkin temperatura ko'tarilsa temperatura pasaysa bu qiymat uh, kichkinalashadi kish, kish, uni usti minus o'n un besh uni sti minus o'n olti bo'lishi mumkin ya'ni kamroq dissusiyalanganligi uchun moddalar ho'p endi bu yerdan vodorodni konsentratsiyasini topishimiz mumkin

mana bu x ham bo'lishi kerak endi ko'rib turibmiz ikki uni usti minus, -minus besh bu nol birdan judayam kichkina va juda ham kam diolanadigan kislota ekanligini kuchsiz kislota ekanligini va pastda mana bu 0,1 bir minus ikki uni ustida minus beshni hisoblab o'tirish kerak emas demak ikki uni usti minus beshni kvadrati bo'lingan 0,1 bir teng bo'ladi minus ikki unig usti minus besh judayam katta o'zgartirishga olib kelmaydi demak bu yerdan chiqadi to'rt un usti minus to'qqiz k d barobar to'rt un usti minus to'qqiz bu d variant